بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيز أزلر بلان حفتلك بوليات كان صحبة مزدى إسلام دين مزنا يوشلر جاني شغلك إتبار بيرجالي حقدا suhbatlashib kelayotgan edik. O'tgan safardagi suhbatimizda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni hayotlaridan yoshlarga qanday muomala qilganliklari to'g'risida bir qancha lavhalarni aytib o'tgan bo'ldim. Bugungi suhbatimizda ham ayni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yana bir yoshlar toifasiga go'zal bir muomalada, go'zal bir axloqlar bilan muomala qilganligi to'g'risidagi hadisni aytish bilan boshlamoqchi edim. Imom Buxoriy sahih to'plamlarida Molik ibn Huvayth radhiyallohu anhudan rivoyat qilib aytadilar: biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldik. Yoshlarimiz teng bir necha yoshlar edik. U zotning huzurlarida 20 kunlarcha qolib ketdik. Ya'ni Madinada 20 kun atrofida qolib ketdik dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizlar ahli oilamizni sog'inganligimizni anglab yetdilar. Shundan ortimizda qoldirib kelgan yaqinlarimiz haqida bizlardan so'radilar. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ular haqida xabarlarni aytib berdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mehribon, rahmdil bo'lgan zot edilar. Shunda u zot bizlarga endi ahli oilalaringizga qaytinglar. Ularni yaxshiliklarga chorlangiz. Sizlar meni namoz o'qiyotganligimni ko'rib turganlaringiz kabi namoz o'qinglar. Agar namoz vaqti kirib qoladigan bo'lsa, birlaringiz azon aytsin, yosh kattaroq bo'lganlaringiz imomlik qilsin deb aytib o'tadilar. Ha, haqiqatan mana bu qisqagina bo'lgan bir hadisni diqqat bilan o'qiydigan bo'lsak, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni juda ham go'zal xulq egasi ekanligini anglab yetishligimiz mumkin bo'ladi. Ularga qisqa muddatda 20 kun atrofida bo'lib o'tgan muomalalar orqali Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqida ularda juda ham iliq bo'lgan tasavvurlar qoldi. Shuning uchun aytib o'tishdi: u kishi, ya'ni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mehribon, rahmdil bo'lgan zot edi. Ularni ko'yiniga qaragan, ularni holatini tushungan. Shuning uchun ulardagi bo'lgan sog'ishni bilib turib, yurtlariga qaytishlikka ruxsat bergan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shuningdek go'zal xulq egasi edi. U zot o'z hadislarini birida Alloh taolo u zotni tarbiya qilganligi, tarbiyasini ham go'zal qilganligini aytib o'tadilar. Bunga esa Alloh taoloni oyat kalimada ishorasi ham bor. Aytib o'tadiki, Alloh taolo: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Agar siz dag'al, qo'pol, berahm, beshafqat bo'lganingizda edi, atrofingizdagi bo'lgan kimsalar sizni tashlab ketgan bo'lardi. Tarqalib ketgan bo'lardi, sizga hech qachon birlashmagan bo'lardi dedi. Demak, inson mehribon bo'lishligi, boshqalarga nisbatan yumshoqroq muomalada bo'lishligi ularni o'ziga jalb qilishligiga sabab bo'lar ekan. Ularni xato kamchiliklarini kechiring, ularni haqqiga Alloh taolodan istig'for so'rang, ularni o'zingizga yaqin qilib ba'zi maslahatlar qilib turing. Agar bironta qarorga keladigan bo'lsangiz, Alloh taologa tavakkul qiling. Alloh taolo tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi deb oyatni davomida aytib o'tadi. Ha, azizlar, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda mana shuningdek bo'lgan tarbiyasi atrofidagi bo'lgan kimsalarni, hattoki yangi kelib qo'shiladigan kimsalarni ham o'ziga rom etishligiga sabab bo'lar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda bunday bo'lgan muomallari boshqa yoshlarda ham o'z aksini topgan edi. Mana islomga avvalgilardan bo'lib kirgan sahobalarni, mashhur bo'lgan sahobalarni olib ko'raylik. Abu Bakr radhiyallohu anhu 37 yoshlarda bo'lganlar. Usmon radhiyallohu anhu 34 yoshda edilar. Abdurrahmon Avf esa 30 yoshlarda. Umar radhiyallohu anhu bilan Abu Ubayda esa 27 yoshlar atrofida edi. Talha ibn Ubaydulloh, Zubayr ibn Avvom islomni qabul qilgan paytlarida hali 20 yoshga kirmagan yosh yigitlar edi. Sa'd ibn Abi Vaqqos, Sa'id ibn Zayd,
Ali ibn Abi Talib radıyallahu anhu ise bular 10-15 yaşlardaki yaş yigitçeler bu genede. Ha azizler, bular keyinçelik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in terbiyeleri de vayge yetip, İslam'ge, dinge bugün hizmetleri de cambazlık gösterdikleri için bular cennet beşareti bilen silengen 10'ta sahabelerdir. Bular dimana körüb ettik, köpçeliğinin yaşı cüdehem yaş yigitler bu genede. Bunu yana devam ettirişliğimiz mümkün. Muaz ibn-i Cebel radıyallahu anhu, Abdullah ibn-i Mes'ud, Mus'ab ibn-i Umeyr, Abdullah ibn-i Amr ibn-i Az, Abdullah ibn-i Umar, Abdullah ibn-i Zübeyir, köpleb devam ettirişliğimiz mümkün. Ana üşendik, yaşlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem terbiyeleb, cüdehem fidaye, cambazlık gösterdi yankılıp, o ayge yetkizgen ediler. Ha azizler, yaşlık bana şunindik. Eğer onda iman, itikad buladigan bosa, ahlak yüksek derecede, adab ise güzel buladigan bosa, elbette bu ümmetdige katta bir güç kuvvetge aylanat. Aynı bana şun asan aynigan ganimler ise ümmetimizdegi bana şunindik katta güç kuvvet bugan menbeğini kurutuşlikke, ondan ümmetini mahrum kılıçlikke hareket kılıp gelmektedir. Şunun için hazır ki payetteki yaşlarımızda bir itibar, din işige hem, ahiret işige hem onçelik kızıkmaydıgan haleti, abgar bugün halette görmemiz. Bu bugünün mahsulüğüne emez. Belki bu narsa bir kança müddetler aldın başlangan rejali bugün hareketlerine hazır ki gündeki bugün mahsulüdür. Bunu delil sıfatı da bundan 100 yıllar etrafıda aldın, 100 yıllar çemesi aldın bir şarşunas Züveymir degen misyoner bugün. O katta bir konferansiya qiladi. Bu konferansiyada ise özü kabi o'sha misyonerlarga, bashoratchilarga nutq so'zlaydi. So'zlagan nutqining ichida shunday bo'lgan gaplari bor edi. Sizlar islom diyorlarida Alloh bilan bo'lgan aloqasini bilmaydigan, bilishlikni ham, bilishlikka ham qiziqmaydigan shunday bir avlodni yetishtirib chiqardilaringiz. Sizlar musulmonni islomdan chiqardilaringiz, u xristianlikka olib kirmadilaringiz. Aynı mana bu narsa mustamlaka xohishiga binoan to'liq suratda amalga oshirilgan, voyaga yetkazilgan islomiy avloddir. Ular jiddiy bo'lgan ishlarga e'tibor qaratmaydilar. Dam olish, rohat, o'yin-kulgi, tanballikni yoqtiradilar. Dunyodagi bütün g'amini hoy-havaslar uchun sarf etadilar. İlim o'rgansa ham hoy-havas uchun. Mol dunyo yig'sa ham hoy-havaslarni amalga oshirishlik uchun. Bironta bir e'tiborlik mansabni egallaydigan bo'lsalar ham hoy-havaslari shahvatlarini yo'lida bo'ladi deb aytib o'tgan ekan. Ana endi bugungi kundagi yoshlarimizning holatidan ajablanmasak ham bo'ladi. Ularni shu bugungi kundagi bo'lgan holati aynan mana shu gapda keltirilgan mazmunlarga ham ohang deb tushunsak ham bo'laveradi. Ummatimizni eng katta tengi yo'q bo'lgan boyligi bu yoshlardir. Faraz qilib ko'ringlar. Uylar, ishxonalar ko'plab qurildi. Iqtisod rivojlandi. Texnika taraqqiyot etdi. Lekin yoshlardagi bo'lgan iymon, e'tiqod zaiflashib ketgan bo'lsa, susayib ketgan bo'lsa, axloq, odoblar esa tuballashib ketgan bo'lsa, ummatimiz bunday holatdan nima narsalarni foyda qiladi-yu, lekin yo'qotadigan narsalari juda ham ulkan bo'ladi. Ummatimizni qadri buyuk, tengi yo'q bo'lgan bebaho boyligi bu yoshlardir. Yigitlar va qizlardir. Lekin bu boylikka tashqi tomondan juda ham qattiq kuchlarni ta'siri bor. Ularni iymon e'tiqodida, odob axloqida, fikrlarida, yurish-turishida boringki sog'ligiyu jasadlariga bo'layotgan ta'sirlarni cheki yo'qdir. Ularni chalg'ituvchi bo'lgan narsalar o'ziga rom etib oldi. Shubhalar ularning iymon e'tiqodlarini, fikrlarini qamrab oldi. Shahvatlar esa ularni yo'llariga juda ham
osonlik bilan erishiladigan holatga keltirib qo'yildi. Albatta, yoshlarni bunday holatga tashlab bo'lmaydi. Ularga yordam berishimiz kerak. Shundan inson dunyo oxirati uchun eng foydali bo'ladigan amalga oshirmoqchi bo'lgan loyihasi bu oilasi, bola-chaqa tarbiyasidir. Mana shu narsasi bilan inson juda ham yuksak martabaga erishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytib o'tgandek, inson vafot etar ekan, uni amallari to'xtab qoladi. Faqatgina sadaqa joriya qilgan bo'lsa, foydalanadigan ilmni qoldirgan bo'lsa, yoki haqqiga duo qiladigan solih bir farzandni qoldirgan bo'lsa, uni amali bardavom bo'ladi degan mazmunda aytib o'tganlar. Ha azizlar, ana shunday yoshlarga jiddiy e'tibor berishligimiz, ularga o'ziga yarasha chiroyli go'zal muomala bilan muomala qilishligimiz kerak bo'ladi. Aytib o'tdik, yoshlik agar unda iymon e'tiqod bo'ladigan bo'lsa, yuksak axloq, go'zal odoblar bo'ladigan bo'lsa, katta kuch manbai bo'ladi deb. Bunday bo'lishlik uchun dinimizni yoshlarga qanday tavsiyalari bor? Shu haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Avvalo, bu yoshlar o'z dinlarini yaxshiroq tanishliklari hamda uni yurish-turishlarda, hayotlarda tatbiq etishlikka, unga amal qilishlikka harakat qilmoqlari lozim. Bilsinlarki, bu islom dini Alloh taolo tomonidan maqbul bo'lgan dindir. Alloh taolo undan boshqa dinni qabul qilmaydi. Va man yabtagi g'ayral islomi dinan falan yuqbala min va huwa fil oxirati minal xosirin. Qaysi bir kimsa islomdan boshqani o'ziga din deb tanlaydigan bo'lsa, Alloh taolo uni hargiz qabul qilmaydi. U qiyomatda ziyonkorlardan bo'ladi deb Alloh taolo keskin hukmni aytdi. Shunday ekan, bu yoshlar Alloh taolo ularga bergan kuch-quvvatni, g'ayratni, himmatni mana shu dinning xizmatiga bo'ysundirishlikka harakat qilishlari kerak bo'ladi. Bu birinchidan, ikkinchidan esa yoshlar anglab yetish kerak bo'ladi. Bu ummat eng afzal ummat bo'lgan edi. Qachonki din ta'limotlarini amalga oshirgan paytda, diniga yaxshi bog'langan paytida, dinini o'z hayotlarida ko'rsatgan paytida bular yaxshilik bilan siylangan edi. Ana o'shandek, yana yaxshiliklarga erishishligi bu ummatda afzallikni yana yuzaga keltirishligiga sabab bo'ladi. Uchinchidan esa yoshlarning himmati nafaqat o'zlarinigina isloh qilishlik, balki o'zgalarni ham isloh bo'lishligiga hissasini qo'shishligi, ularni ham Allohga yaqinroq qilishlikka sababchi bo'lishlari kerak bo'ladi. To'rtinchidan esa yoshlar Alloh taolo bilan bo'lgan aloqalarda mustahkamroq bo'lib borishligi kerak. Ibodatlarini, namozlarini vaqtida ado etishlikka harakat qilishliklari kerak. Alloh bilan doim aloqada bo'lib turishga harakat qilishliklari kerak bo'ladi. Beshinchidan esa yoshlar yaxshi anglab yetishlari kerakki, ular uchun eng yuksak bo'lgan namuna, ideal bo'lgan shaxs bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdir. U kishi barkamol bo'lgan insondir. Qayerdagi tak tugi yo'q, hayoti muammolarga to'la bo'lgan insonlar emas, balki aynan Alloh taolo biz uchun tanlagan kimsa, shu kishi bizlarga hammamiz uchun namunadir. Oltinchidan esa yoshlar o'zligini saqlab qolishlik kerak. Yigitlar erkak ekanligini, qizlar esa nafosatini, iffatini, hayosini saqlab qolishliklari kerak bo'ladi. Yettinchidan to'at ibodatlar, gunohlardan chetlanishlikdagi yuzaga keladigan qiyinchiliklarga sabr qilishlikka o'rganishliklari kerak bo'ladi. Sakkizinchidan bu yoshlar kelajakdagi otalar ekanligini anglab yetishlari kerak bo'ladi. Solih ota bo'lishligi uchun o'zlariga yetarli bo'lgan ilm, bilim, axloq shunday bo'lgan narsalar bilan qurollanishligi, shular bilan ziynatlanishligi kerak bo'ladi. To'yinki solih bo'lgan farzandni tarbiyasiga loyiq bo'ladigan solih otalar bo'lib o'zlarini o'nglasinlar. 9-dan esa yoshlarga albatta o'yin kulgu kerak.
Lekin bu narsa Alloh taolo ularga muvaff qilgan doirada bo'lishligiga, vaqtini ko'p olmaydigan, vaqtini ko'p zoyi qilmaydigan o'yinlar bo'lishligiga harakat qilsin. Zero halol muboh bo'lgan narsada yetarlilik bor. Alloh taolo bizlarni haromga qo'ygani yo'q. Shuning uchun doim bir duoni eslab yurishliklari kerakki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan bu duo: Allohumma akfini bi halalika an haromik va ghnini bi fadlika amman sivak. Parvardigor olam, haromlarning o'rniga menga halolda o'zing kifoyalikni bergin. O'zingdan boshqalarda meni muhtoj qilib qo'ymagin, deb duo qilib so'rashligi. 11-chi eng muhimlardan bittasi, ularni iymon e'tiqodiga, diniga rahna soladigan, ularni odob axloqlarini buzilishiga sabab bo'ladigan turli fikrlar, oqimlarga, harakatlarga qo'shilib ketishlikdan, quloq solishlikdan, azob bo'lishlikdan saqlanishliklari lozim bo'ladi. Ha azizlar, mana shuningdek, yoshlik juda ham katta quvvat manbai bo'ladi. Agar unga iymon, e'tiqod, go'zal odob va yuksak axloq sherik bo'ladigan bo'lsa. Allohumma habbib ilaynal iymon va zayyinhu fi qulubina va karih ilaynal kufra val fusuq val isyan va ja'alna minar roshidin. Allohum, o'zing bizlarga, yosh va kattalarimizga, o'g'il qizlarimizga, hammalarimizga iymonni suyumli qilib ko'rsatgan. Uni qalblarimizga ziynatli qilib qo'ygan. Katta yoki kichik bo'lgan gunohlardan, shirk bo'lgan, kufr bo'lgan gunohlarni hammasidan barchalarimizni o'zing saqlagan. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Allohumma solli va sallim ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Subhanaka allohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.